Assalomu alaykum azizlarim. 1-iyun butun jahon bolalar kuni. Hayotimiz, baxtimiz davomchilari sog' bo'lishsin. Bayramlar muborak. Nabiralarimga, shodliklarga to'ldiruvchi uyimni, bolaginam bolasi ko'z qarog'im, qayga borsam izlarimdan qolmagan, o'ynoqlagan bo'talog'im, ulog'im. Seni yaxshi ko'rmay bo'larmi axir? Shodliklari qaynab toshar bulog'im. Qachon ko'rsang xandon qarshi olarsan, kissam to'la senga qandim, qaymog'im. Tashrifingdan bu xonam obod bo'ldi, kulgilari jarangli qo'ng'irog'im. Mevasidan mag'zi shirin deydilar, omon bo'lsang o'chmagay hech chirog'im. Qizaloqmi, o'g'il bola, farqing ne? Ortimdan gul ochib qoluvchi bog'im. Xasta bo'lsam holimdan xabar olib, ulg'ayganda suyab turguvchi tog'im. Chala, yarim so'zlaringdan o'rgilay, to'timisan, bulbulmisan sayrog'im. Yetaklayman qo'llarimdan tutarsan, keksayganda ham ko'zim ham qulog'im. Hayotimning rangi sensan, zavqi sen, tojixondir qalbimdagi ardog'im. Umr daraxtimning shirin mevasi, gulg'uncham, nafisgina yaprog'im. Kulgichilaring xo'p yarashgan o'zingga, qo'lchalaring buncha nozik oppog'im. Gul dastaday bir bag'rimga bosayin, chopqillab kel menga shirin do'mbog'im. Gul shoxidan gul unadi, xordan xas. Umrim bog'in beza, momaqaymog'im. Sen shunday bir ulug' inson bo'lginki, boshi osmon bo'lsin urug' aymog'im. Yana bir bor bayramingiz muborak bo'lsin bolajonlarim. Tojixon Zokirova, Andijon, Toytup.